Xonobod shahrida joylashgan Rus Do'stlik agrosanoat mas'uliyat cheklangan jamiyati hamda O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan yomg'ir chuvalchanglari yordamida biogumus va biomassa ishlab chiqarish mavzusiga bag'ishlangan respublika seminari bo'lib o'tdi. Kaliforniya chuvalchanglarini boqish bu orqali yer uchun eng foydali tabiiy o'g'it gumus ishlab chiqarish va hosildorlikni oshirishga bo'lgan talab yildan yilga ortib borayotganligini qishloq xo'jaligi sohasida faoliyat olib boruvchilar yaxshi biladi. Chunki yillar amalda o'tkazilgan tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, yomg'ir chuvalchanglari yerning meliorativ holatini yaxshilab, hosildorlikni oshiradi. Andijon viloyatining Xo'jobod shahrida qishloq xo'jaligi vakillari uchun o'tkazilgan seminarda bu yana bir karra ta'kid etildi. Seminarda nafaqat andijonlik soha vakillari balki Farg'ona, Namangan va Toshkent viloyatlaridan ham yomg'ir chuvalchanglarini boqish bilan shug'ullanayotgan tadbirkorlar hamda bu tajribani endi amalga oshirish istagida bo'lgan qiziquvchilar qatnashdi. Biz bundan 5 yil oldin ba'dan chuvalchang xaritasi qilganmiz. Hozir 300 kvadrat joyda egallaydi chuvalchanglarimiz. Mana issiqxonada buni tajribada o'tkazdik. Ya'ni 23 donaga shu olib borgan biogumus soldik, qolgani o'zimizni mahalliy o'g'it, amafos, karvamis soldik. Ben telefon qilib turibman bularga. Hech kim o'zgarish bir xil bo'lyapti. Nima farqi bor? Sabr qiling dedi. Pishgandan keyin qaraganimizdan keyin anu amafos karami solgan bodringni so'xyapti atrofida. Keyinki kiydi, bunizovsi kiydi keladi. A biogumus o 1,5 metr bir yerda kiydi bosib ketdi. Suv ekan. Bu tabiiy haqiqatda. Biogumus o'sgan sabzavotlarda iste'mol qilgan odamda immunitet ko'tariladi. Aptekaga kamroq boriladi. Seminar davomida chuvalchang boqish orqali biogumus tayyorlanishi va bu qishloq xo'jaligi rivojida muhim ahamiyat kasb etishi, qolaversa mazkur faoliyat katta daromad manbai ekanligi xususida ham yig'ilganlarga muhim ma'lumotlar berildi. Mutaxassislarga ko'ra chuvalchanglarning ichagida gumin kislotasi bor. Undan o'tgan go'ng shu kislota bilan to'yinib, o'simliklar uchun eng zo'r o'g'itga aylanadi. U oddiy o'g'itga qaraganda kamida 10 barobar kuchli va tabiiy bo'ladi. Shu sababli biogumus solingan yerda hosildorlik ortadi. Meva sabzavotlar, poliz mahsulotlarining yetilishi ham kamida 15 kunga ilgarilaydi. Bir so'z bilan aytganda biogumus solingan ko'chatning immuniteti ko'tarilib, kasallikka chidamliligi kuchayadi. Tabiat bu mo'jiza, chunki undagi borliq ajoyibotlari bilan har doim bizni o'ylanishga, fikr yuritishga chorlagan. Bugun ham biz uchun oddiy bo'lgan yomg'ir chuvalchanglari nafaqat yerning hosildorligini oshiradi, balki uni parvarishlayotgan kishining yaxshigina daromadiga ham aylanadi.